Baxtli nasib etsin. Umrimizni o'zi, rizqimizni, martabalarimizni baland qilgin Allohim. Hamisha bolalarimga bosh qilgin. Ular to'ylarida o'tirib, sizlarga duoga bo'lib yurishligimni Alloh nasib bersin. Allohim, xizmatlarning qatorida meni ham gunohlarimni kechir. Kechir Allohim, kechirib turgin. Alloh hamisha Hojona, rozichilik so'raydigan imkoniyat berildi. Mendan, bolalaringizdan, nevaralaringizdan, kelinlaringizdan rozi bo'ling. Roziman bolam, roziman. Duo qiling ona, duo qiling. Allohim Amin. hamisha umringni uzun qilsin. Amin. Tani joningni sog' qilsin, martabalaringni baland qilsin. Hamisha Allohim izzatdan, hurmatdan, obro', e'tibordan bo'lishlikni Alloh nasibi ro'za aylasin. Roziman bolam, roziman. Kelinlarimdan ham Allohim sevaraman. Otigul, Irodaxon, Shohidaxon, Oltinoy, hammalaridan roziman, roziman Allohim. Umrlaringni uzoq qilsin. Allohu akbar. Rahmat ona. Rahmat onam, rahmat. To'g'ri chiqamiz ekan.